Assalomu alaykum, yana bir bor qadrli teletomoshabinlar. Efirda qarama qarshi battle show'sining navbatdagi ekstra taymi, futbolchilar tilidan aytganda biz yana davom ettiryapmiz. Boburjon davom ettiradilar. Davomi oxirini aytib qo'ymoqchiman. Ya'ni hammamiz biladigan muammo ijtimoiy tarmoqlarda aylanib yuravermasin-da, shuni ommaga olib chiqaylik. Ochiqlab. Shuning uchun berdim. Ochiqlab. Marhamat. Avvalambor huquqshunos sifatida aytaman, bizni davlat suveren demokratik respublika. Xalq fikrini o'rgandingizmi? Me'yoriy hujjat chiqarishdan avval qisqasi shu. Kim nima deyapti? Xalq fikrini o'rganish uchun shu talk show menimcha tashkil qilingan. Xalq fikrini o'rganish uchun regulation.go.uz'ga qo'yilgan. Xalq fikrini o'rganish uchun Facebook, Telegram, Dilshodjonning hamma futbol saytlarida chiqdi e'lon. Hozir. Birinchi o'sha totalizator o'ynayotgan boyagidek futbolga yoki umuman sportga taalluqli bo'lgan sportchilar, murabbiylar, shaxslar haqida fikrlaringizni 100% qo'shilaman. Bu qonunchiligimizga kiritilishi kerak. A ikkinchisi bukmekerlik masalasi, men o'ylayman, hozir tortishadigan masala emas. Mana saylov bo'ladi, mana 21-yildan deyapsizlar. Buni hozirgi farmon bilan emas, Oliy Majlis o'sha deputatlar qarori bilan amalga oshsa yaxshi bo'ladi, chunki o'sha deputatlar xalq saylagan. Demak, ular O'zbekistonda bukmekerlik kerakmi, yo'qmi degan ovozni ular ovoz berib, ular qanaqadir xalq vakillari. Ha, qonunchilikka kiritsa bu to'g'ri bo'lgan bo'lar deb o'ylayman. Aynan mana shu narsa bo'lyapti-da, hozir siz aytgan narsa bo'lyapti, xuddi shu narsa. Ya'ni qonunchilikka kiritiladi taklif. Bahonada Dilshod O'zbekiston futboli, sport gazetalarida bu haftadagi sonida reklama qilish nuqtai nazaridan faqat ijtimoiy tarmoqlarda emas, saytlarda emas, mana gazetada minglab tirajda shu farmon loyihasi chop etildi. Mutaxassislar bu gazetalarni olishadi, sport ichida yurganlar, futbol mutaxassislari. Mana bu ikkalasi biz ham xarid qilamiz va bemalol o'qib buni berilganini asosiy sababi nimada yozib qo'yildi, 29 noyabr kuniga qadar muhokama davom etadi. O'z fikr va mulohazalaringizni bildiring, futbolimiz rivojiga o'z munosabatingizni bildiring, hissangizni qo'shing deyildi. O'qishsin, ko'rishsin, fikr mulohazasini aytsin. Davom etamiz. Biz dunyoviy davlatmiz va endi men norasmiy ma'lumot aytaman sizga. Hozirgi kunda ham juda katta miqdordagi valyuta shuni orqasidan chiqib ketyapti. Ya'ni bizani odamlar aytayapsiz, mentalitetimizga zid. Ikkinchi qismda shuni aytib sizga savol berdim, shuni aytib. Xabaringiz bormi deb. Bunaqa deyapsiz, lekin aslida bu narsani o'sha bizga sizga o'xshagan odamlar o'ynayapti. Nimaga bu narsani biz qonuniylashtirmasligimiz kerak? Mana sizga obratni so'rayman. Nimaga bor deyatlarda, baribir bor amaliyot. Nimaga davlat uchun ozgina bir foydasi, ya'ni soliq to'lashmasin demayapman. O'tkazmasligimiz kerak. Shaffof bo'lsin demoqchisiz-da, to'g'rimi? Qonuniylashtirishdan qishga o'yinlar emas. Korrupsiya emas. Qandaydir guruhlarni manfaatiga xizmat qilmasin. Har kimni o'zining e'tiqodiga bog'liq. Agar xohlamasa o'ynamasin. Xohlasa tigiz kelyaptimi, ochiq qilsin demoqchisiz, to'g'rimi? Baxtiyorga rahmat. Haqiqatan Dilshodning gapiga qo'shilamiz. Juda ham katta finansiy attok bo'ldi hozir. Ham moliyaviy attok bu mablag'i, bu chiqimlarni hammasini O'zbekistonning ichida saqlab qolgan holda ularni qaysidir qismini sportni va xususan futbolni rivojiga qo'shsak, menimcha bu faqat rivojiga yordam bergan bo'lamiz, chunki 2017-18 yillari yakuniga ko'ra butun dunyoda 1 trilliondan ko'p trillion milliard emas, aylanma 1 trilliondan ko'p aylanma aynan shu sport sohasida qilingan o'sha stavkalar deymiz. O'shalardan 70% futbolga to'g'ri keladi. Ya'ni nimaga o'sha 100 milliard deganda? Ya'ni o'sha nimaga shu patok O'zbekistonda saqlab qolgan holda. Yana bitta narsa aytaman. Marketing to'g'risi, marketing nuqtai nazaridan ham qo'shimcha O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi yoki ligasiga qo'shimcha homiylar jalb qilish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Ya'ni hozirgi kunda qarang, hammamiz o'sha Premier Liga deymiz yoki La Liga deymiz. Premier Ligada 9 ta klub hozir o'sha betting kompaniyalar orqali homiylik qilishyapti. Biz o'zimizni shu yurtdoshlarimizni qaysidir ma'noda huquqiy himoyalaymiz, chunki ular masalan uylarini tikib yoki katta summalar tikib
ertaga bankrot krizisga uchrab qolishlari mumkin, lekin bunaqa narsa bo'lsa, menimcha buni oldini olgan bo'ladi. Aynan bu qanday bosqichda bo'lish 2021-yilda deyaptilar. Bo'lishdan qat'i nazar, har tomonlama hisob-kitob tahlillar bo'lgandan keyin ruxsat berilgan taqdirda ham va bu loyiha va biz hozir shu loyiha nuqtai nazaridan fikr olyapmiz. Lekin bir narsa ham bordi. Agar buni qonuniylashtirib yoki shaffof tarzda nazoratini yoki muvofiqligini o'zimiz qo'limizga olmasak, ishoningda shot aka, uni O'zbekiston qilmasa bugun xorijiy bizni do'st atrofda o'rab turgan mamlakatdan kirib kelayotgan ba'zi bir boshqa davlat fuqarolari tomonidan ochilgan kompaniyalar qilishyapti. Va undan-da katta pul bandi chiqib ketish bilan bog'liq emas, transmilliy uyushgan jinoyatchilik guruhlariga pullar yo'nalib ketyapti. Undan tashqari pul yuvish degan amaliyot bor. Shunga qarab yo'nalib ketyapti. Shularni barchasini oldini olgan holda buni hali o'ylab ko'rish kerak. Haqiqatan mexanizm to'g'risida ancha bosh qotirish kerak. Lekin baribir mesaj ketdi. Bugun agar shunaqa tomonlama fuqarolarimiz yoki ishqibozlarimiz agar maqbul bo'ladigan bo'lsa shu yo'li, ya'ni bookmaker totalizator emas, bookmakerlik. Demak, bookmakerlik bo'yicha o'ylab ko'rishimiz va ruxsat berish tamoyillarini har tomonlama tahliliy yondashuv orqali ko'rishimiz kerak bo'ladi. Ravshan aka, aynan mana shu farmon loyihasida VAR tizimini yo'lga qo'yish, ya'ni video assistent referee tizimini yo'lga qo'yish bo'yicha ham ko'rsatib o'tilgan va bu borada siz FIFA da bayroqdorlardan bo'lib ishlagandingiz shu tizimani yo'lga qo'yishda. O'zbekistonda aynan FIFA da yo'lga qo'ygan inson O'zbekistonda buni yo'lga qo'yish jarayonida qanday ishlar qilish kerak deb o'ylaydi? Marhamat, sizning fikringiz. Avvalambor xabaringiz bor, mana oxirgi jahon chempionatida ham VAR birinchi marta ishlatildi va ko'plab futbol rivojlangan davlatlar VAR bilan birgalikda rivojlanyapti. Va uni juda ham ko'p plus taraflari bor. Uchrashuvda balki hakam qaysidir vaziyatni ko'ra olmay qolgan bo'lsa, borib ikkinchi marta ko'rish imkoniyatiga ega bo'ladi va to'g'ri adolatli qaror chiqarib o'yin natijasiga bu ko'ra olmay qolgan, sezmay qolgan yoki adashgan vaziyat inson omili bog'liq bo'lgan vaziyat ta'sir etmaydi. Va uni ustiga biz hozir oldimizga katta maqsadlar qo'yapmiz. Mana agar farmonda o'qigan bo'lsangiz, AFK, FIFA musobaqalarini O'zbekistonda o'tkazish. Bu borada biz AFK bilan ham, FIFA bilan ham muzokaralar o'tkazmamiz. Xudo xolisa FIFA ni ham balki bir yoshlar yoki o'smirlar chempionatlaridan birini o'tkazarmiz yaqin kelajakda. Uning uchun ham biz VAR texnologiyalardan unumli foydalanib hozirdan joriy etib bormasak, unda bizga hech kim bunday musobaqalarni ishonib topshirmaydi. Chunki bu zamon talabi va zamon bilan qadamma qadam yurishimiz kerak. Texnologik jihatdan biz tayyor bo'lamizmi? Ya'ni shu tizimni. Mana hozir biz bu yerga aynan Bunyodkor stadionidan keldik. FIFA dan 3ta FIFA va IFAB dan 3ta mutaxassis kelgan va biz katta seminar qilyapmiz. Va shu seminarda birinchi qadam kick-off seminar deydi, boshlang'ich seminar tashkil etdik va shu yerda biz bugundan VAR'ga tayyorgarlikni boshladik. Demak, tashkiliy jihatlari, tashkiliy jihatlari bu o'qish jarayoni, kadrlarni tayyorlash, stadionlarni o'rganish, barcha tashkiliy ishlarni biz hozir rejalab olyapmiz. Men bir yangilik aytaman, boshqa hamkasblarimga, hatto futbol chaqiruvchilarga, masalan, 3-4 yil bo'ldi VAR chiqqanligiga, VAR haqida tushuncha odamlar ega bo'lganligiga. Ravshan aka aytgan seminarda men ham qatnashdim, qatnashyapman. Bizning tasavvurimizdagi narsa emas. U butunlay boshqa, butunlay boshqacha, uning texnikasi, texnologiyasi ancha murakkab, uni qo'llash usullari, uni umuman butunlay boshqa narsa. Men o'ylayman, mana shu seminardan keyin o'zi assotsiatsiya deb juda ko'pchilik fikri o'zgaradi. Hali Ravshan aka balkim aytar, hali keyinchalik o'sha dekabr oyida aynan futbol chaqiruvchilar uchun alohida seminar tashkil etilar ekan. Balkim o'shandan keyin futbol muxlislarining ham bu tizim haqida fikri o'zgarishi mumkin. Rahmat. Lekin rasmiy murakkab, oson narsani o'zi yo'q. Murakkab deb o'tiraversak, hech qachon bir qadam oldinga yura olmaymiz. Qiyin narsani biz qilishimiz kerak va oldinga qarab yurishimiz kerak. To'g'ri aytibsiz. Keyin boya infrastruktura to'g'risida gapirdik. Juda ham bir yaxshi farmondagi agar ko'rgan bo'lsangiz, yuqori Chirchiqda milliy terma jamoalar markazi tashkil etish bo'yicha ham juda ham bir yaxshi yangilik bor. O'zingiz yaxshi bilasiz, futbol rivojlangan davlatlarda milliy terma jamoa markazi bor va bizda bugungi kungacha bunday tayyorgarlik markazi yo'q. Xudo xolisa agar bu markaz ham qurilib bitib va
ishga tushsa albatta futbolimizni rivojiga katta turtki bo'ladi. To'g'ri, to'g'ri. Endi shu uni ruxsat berasizlar va albatta studiyaga yig'ilgan muhtaram ekspertlardan ham savol kutib qolamiz. Shu vaqtda sizlarni tilida aytgan paytda time ozgina 5 daqiqa ajratishlarini so'raymiz. Hozir biz ijtimoiy tarmoq juda savollariga to'lib ketyapti. Agar qaytaruv savol bo'lgan bo'lsa, avvaldan uzr so'raymiz va qisqa imkon qadar mutaxassisdan javob kutib qolamiz. Bolalar futbolini rivojiga tizim bormi? Masalan, chet eldan bu borada o'ziga xos tajriba to'plagan bolalar psixologiyasini yaxshi tushungan va so'nggi 5-10 yilda natijadorlikka erisha olgan murabbiyni jalb qilish kerakmikan? Nima deb o'ylaysiz? Deb bizga 0008 SMS raqamidan kelibdi. Avvalam bor qisqa qilib aytadigan bo'lsam, hozir bolalar futboli bo'yicha biz mana shu farmonda maktablar ligasini tashkil qilmoqchimiz. Bu etap-etap o'tadigan, undan keyin hozir rejada assotsiatsiya mana Ravshan Sayfiddinov aytganlaridek, demak, hududiy assotsiatsiyalarga e'tibor berilyapti. Demak, o'sha hududiy assotsiatsiyani bolalar futbolini ishlaydigan vakillar tanlab olinyapti. Bizani hududiy futbol akademiyalarida seleksionerlar bor. Shular bilan birgalikda demak, o'sha chekka-chekka hududlardagi bolalarni maktablarda musobaqalar o'tkazib, seleksiya ishlarini olib, har bir hududda 12 yoshdan 17 yoshgacha bolalarni ro'yxatini tuzib, iqtidorli bolalarni topish va ularni ro'yxatini tuzgan holda o'sha murabbiylarga taqdim qilishni har bir viloyatda yo'lga qo'yamiz. Shu orqali bizga bolalar futboliga bo'lgan e'tibor, chetda hudud, chekka hududlarda qolib ketayotgan iqtidorlarni qop ketmasligi, o'sha ularni ham tanlab olish, kerakligi yordam berilishi bo'yicha ishlar amalga oshiriladi. Shuning uchun ma'lumotlar hozircha bizani o'zimizni mutaxassislar bilan ishni olib borib, endi kelajakda agarda kerak bo'ladigan bo'lsa, chet eldan mutaxassis taklif ko'rsatadi deya biz e'tirof etadigan bo'lsak, to'g'rimi? Natija ko'rsatsa yaxshi, natija ko'rsatmasa, demak, chet el murabbiylariga tayinamiz. No, ma'lumotlarki, bizani o'zbek mutaxassislar ham chet el mutaxassislaridan qolishmaydi. Ziroki bizni yaqin mana kuni kechagacha bo'lgan o'tmishimizda xorijdan olib kelingan murabbiy hamma vaqt ham o'sha yuksak natija bermasligiga yana bir marta ta'min bo'ldik va bu borada o'zimizni ichki imkoniyatlarimizni har qachongandanda safarbar qilishimiz kerakligi ko'rinib qoldi. Yana savollarga yo'nalamiz. 5544 raqamdan kelibdi. Ichki chempionatimizdagi klublarni xususiylashtirish va ularni yirik kompaniya va korporatsiyalar tasarrufiga berish nuqtai nazaridan tizim to'g'risida gapirildi. Bu korrupsiyaga yo'l ochib, klublar o'rtasidagi nomuvofiqlikni keltirib chiqarmaydimi? Dunyo tajribasidan kelib chiqadigan bo'lsak, asosan klublar shaxsiy investorlar tomonidan moliyalashtirilyapti va ular o'zlarini strategik plani bo'ladimi, o'zlarini yo'llarini o'zlari tanlashyapti. Agar bosqichma-bosqich boya aytdik-ku, biz raqobat to'g'risida gapirdik. Shaxsiy klublarning imkoniyati yuqori va boshqa klublarning imkoniyati pastda bo'lgan sari biz raqobat tushib ketyapti. Raqobat tushib ketgan sari biz futbolchilarni raqobat bardosh qilib, terma jamoalarga yetkazib bera olmaymiz. Hammasi bir-biriga bog'liq. O'shaning uchun moliyaviy baquvvat klublar qancha ko'p bo'lsa, raqobatlar boshlanmoqchi va bu o'zini albatta oqlaydi. Shuni xohlaydi. Yana bir savol 3856 dan kelibdi. Muxlislarga bugungi kunda xalqaro tasnifda o'tadigan uchrashuvlar, Osiyo chempionatlaridagi stadionga kirish, xususan bilet olishda qulayliklarni yangi tizimini joriy qilish kerak. Bunda qulaylik yo'q desak ham to'g'ri bo'ladi. U ham bo'ladigan bo'lsa, balki elektron bilet tizimini joriy qilish vaqti kelgandir. Qo'shilaman gaplarga. Yoz kunlari ekan, ayniqsa milliy chempionatimizda hali ochilgani yo'q, lekin biz terma jamoalar uchun, muxlislar uchun qulaylik yaratish maqsadida e-ticket kompaniyasi bilan shartnoma tuzdik va hozirgi kunda assotsiatsiya umuman biletlar bilan shug'ullanayotgani yo'q. Hozirgi kunda siz uyingizdan chiqmasdan, ofisingizdan chiqmasdan telefoningizda maxsus prilojeniya bor. Ulardan bilet sotib olishingiz mumkin. Bu savol emas, balki taklif deb qabul qilasizlar, chunki men o'zi mana shu jarayonni bevosita guvohi bo'lganim uchun to'g'risi juda ham bir ranjida ko'nglim. Bu o'sha O'zbekiston Saudiya Arabistoni uchrashuvi vaqtida biz jonli efirga ulanish jarayonida Paxtakor stadionida o'sha tabloni ro'para joyida aynan ko'chma televizion stansiya kamerasi o'rnatilgan hududdan chiqishga qaror qildik va shu yerda men bir manzaraga guvoh bo'ldim. To'g'risi bilmadim, bundan xabaringiz bormi? Balki bunga bir mutasaddilar, balki bundan xabardordir. U yerda
ikki nafar hamyurtimiz endi o'sha imkoniyati cheklangan nogironlik aravachasida ana shu yerda o'tirib o'sha setka o'rnatilgan ekan u yerga. Xavfsizlik nuqtai nazardan o'rnatilgan chunki past qismi ochiq, u yerda tribunalar yo'q va o'sha yerda turib setkani ortidan o'sha sovuq haroratda o'tirib nogironlik aravachasida kelib shu o'yinni ko'rib, tomosha qilib terma jamoamizni qo'llab-quvvatlashyapti. Ular uchun umuman sharoit yo'q. Aynan o'sha xolimizmi, xohlamaymizmi, bugun bizani oramizda o'sha imkoniyati cheklangan insonlar bor va ular ham o'sha sport befarq emas va shu yurt fuqarosi sifatida kelib qo'llab-quvvatlashni istaydi. Lekin bizani stadionlarimizda men bilmadim, balkim Paxtakor stadionida yo'q imkoniyat, menimcha boshqa viloyatlardagi stadionlarda bo'lmasa kerak. Mana shu masala ko'rib chiqilyaptimi? Bu bir taklif. Ajoyib taklif berdingiz. Katta rahmat bu taklifingiz uchun. Hozir biz albatta bu taklifingizni keyingi reglamentga kirgizamiz. Albatta imkoniyati cheklangan insonlar uchun biz maxsus yo'lakchalar qilib, ularni o'qirib qulay joydan futbol o'ynashga o'sha stadionlarda albatta biz bunday joyni yaratishimiz kerak. Bu xalqaro tajribada bor. Bizda lekin hali yo'lga qo'yilmagan. Buni ham to'g'risini aytishimiz kerak. Lekin juda ham yaxshi. Aravasi tushadigan o'sha yo'lakcha ham yo'q ekan, uni ko'tarib tushirishgan menimcha. Pandus dermidi? Maxsus yo'lakchalar, panduslar qilinish kerak va ularda menimcha Roshan aka o'ylab ko'rish kerakdir. Aynan shu toifa fuqarolarga xorijiy stadionlarda bor. Unda bor. Endi u eng so'nggi bo'lganligi uchun zamon. Aksariyat eski stadionlarimizda yo'q. Uni qilish kerak. Lekin uni qilsak bo'ladi. Shular qilsa to'g'ri bo'ladi, chunki ular ham eng katta ishqiboz desak xato emas. Hatto jonli to'lqinda ham ishtirok etishdi shu holatida. Ravshan aka, birinchi qismda berilgan savolni uzr sizga aynan yo'llashyapti. Ravshan Zoitov ismli bizni teletomoshabinimiz. Ravshan aka, tizim to'g'risida gapirdingiz. Yoshlar terma jamoasi to'g'risida gap ketyapti. Mana qarang, 16 yoshdan to terma jamoagacha ungunga qadar, ya'ni katta bugunga qadar qanchadan qancha o'yinchilar yuqorida aytdingiz, yo'q bo'lib ketyapti. Borlar ham futbolni professional darajada davom ettirishga imkon topa olmayapti. Mana shundagi korrupsiyani yo'q qilishni sal ochiqlab bering, men sizni diqqat bilan eshitib turibman, deyaptilar. Biz juda o'rinli savol beribdilar. Bu haq, bu to'g'risida bizda tizim bo'lgan emas. Biz hozir mana Qatar tajribasini o'rganib chiqdik. Qatarda o'sha bolalar terma jamoalari, o'smirlar terma jamoalari, yoshlar terma jamoalari, olimpiya terma jamoalari hammasi bir-biriga bog'liq. Buni mana Azizlar gapirib berishi mumkin. Biz shu tajribani o'rgandik va bu Qatarga juda yaxshi natija beryapti. Ular hammasi bir tizimda futbol o'ynayapti. Bizda shu paytgacha yoshlar terma jamoasi umuman boshqa yo'nalishda, o'smirlar umuman boshqa yo'nalishda shug'ullanishgan, milliy terma jamoa umuman boshqa terma jamoada ayro holda tizim bo'lmagan. Lekin xudo xolisa mana bu tizimni ham biz yo'lga qo'yapmiz. Har bir terma jamoa bir-biriga bog'liq bo'lishi kerak. Terma jamoalarda ishlayotgan murabbiylarni falsafasi, misol uchun o'zbek futbolini o'zini yo'nalishi bor. Futbolchilar qanaqa, muxlislarimiz qanaqa futbol ko'rgan? Hujumkor futbolga. Albatta, himoyani ham esdan chiqarmasligimiz kerak. Lekin bizning zaifroq tomonimizda futbol mentalitetimiz bor-da. Shunga mos futbolni biz qurishimiz kerak. Albatta. Kerak deyapman-ku, lekin biz qilyapmiz buni. To'g'ri. Qilamiz. Bobur, bir xil malaka, bir xil uslub, misol uchun nima aziz bilasiz-ku, Espire akademiyasi. Shunda hozir so'z so'rayaptilar. Espire o'sha Qatar. Ha, o'sha bir-biriga bog'liq qaysi yo'ldan ketishimiz hamma yoshdagi har xil o'ynayapti aytganingiz bo'yicha. Osiyo chempioni bo'ldi Qatar. Boya ta'kidlaganlaridek bir narsani ekib hosilini olguncha 10 yil kutishimiz kerak. O'sha Qatar milliy terma jamoasining ham bosh murabbiy bo'lguncha 10 yildan oshib ishladi bu inson o'zini akademiyasida. Juda katta pul to'lashdi. Aytgan narsasini qilib berishdi. Yo'q deshmadi Qatar. Hamma narsani qilib berishdi. Lekin rezultat keldi. 10 yil kutishdi. Ular bosh murabbiyni olib kelishmadi, bir narsalarni olib kelishmadi, lekin boshqa joydan ko'ylashdi. Negizi topishdi-da, topi olib chiqishdi. Lekin bizada ham to'g'ri, bizani Qatardagi moliyaviy imkoniyatimiz yo'q. Lekin biz birinchi o'chir terma jamoalar markazini tashkil qilishimiz kerak. Nimaga? Har bitta terma jamoamiz yig'iladi, unga gastinisa topishimiz kerak, unga moliya topishimiz kerak. Ortiqcha xarajat. Qani biz ularni har 15 kunda yig'sak, lekin bu ortiqcha xarajat. Hammasi bitta joyda bo'lsa. Hammasi bitta joyda bo'lsa, trenerlar ham, o'sha murabbiylar ham, futbolchilar ham bir xil miting o'tasiz, bir xil anaqa qilasiz. Hozir sizga oddiy tizimga keltirish yo'li, biz chetlardan murabbiylar olib kelib, buni tizimga sola olmaymiz, lekin buni boshqa yo'li bor. 2001-yillarda 2002 2001-yillarga misol uchun trener mana eng yaxshi trener,
Şu yılların içindeki en yakışı trener, misal için. Şunu koyalım dedi, yani 2002 yılından bitti murabbiyeni koyalım dedi. Ne demek ki? Ertesi ule birbiri bile başka cahaya çıkıp yığılış gereği yoksa, 2001 yılındaki trener kıynalı bir ürünüydü. Çünkü Olimpiyski vazırız, çünkü anaka vazırızla ule birge buluşadı. Kıynalmıydı, şu tizim birge ötük etedi. 2003 ile misal için 2003-2004 ile koyalım dedi. Bağlıklık bulalım. Har bitta shunaqa bo'lib ketdi. Demak, VAR mavzusi haqida gapirayotgandik. Dilshod aka, VAR bu albatta texnika texnologiyalar talab qiladi. O'z-o'zidan translyatsiyalar sifatini ham oshishiga xizmat qiladi. Biz bejizga Jamol Bobojonovni bu yerga taklif qilmaganmiz. Aynan sport telekanalida translyatsiyalarning bosh rejissyori va juda ko'p yillardan beri aynan mana shu jarayonda xizmat qilib kelyapti. Hozir aytib o'tdingiz, o'sha Osiyo futbol konfederatsiyasidan ham mutaxassislar kelib bizdagi mutaxassislar bilan tajriba almashgan jarayonda men ularning fikrlarini eshitdim. Mutaxassislarimiz zo'r, lekin biroz texnikada orqada qolibsizlar degan fikrlarni ham aytishdi-da. Qanday qaraysiz bunga? Aslida men ham o'ylagandim, masalan, O'zbekistonga VAR kelsa, translyatsiya sifati oshadi deb o'yladim. Aslida bu sal noto'g'ri tushuncha ekan, chunki u butunlay boshqa tizim. Translyatsiyaga aloqasi yo'q. Yo'q, bor, baribir murakkab deyaptilar-da umuman. Bu qo'shilgan texnik joylari bor, lekin aytaylik hozirgi VAR tizimida shunaqa ekan, VAR ishlatayotgan hakamlar ko'rayotgan qarorni sizga o'sha namoyish etayotgan telekanal translyatsiyasiga bermasak. Demak, qarorni beradi, xuddi hozirgi holatda masalan ko'rsatishmayapti-yu, masalan, teletranslyatsiya qilayotgan telekanal o'zining kameralaridan takroriy lavha beryapti, lekin hakam ko'rayotganini hakam qaroridan keyin ko'rsatyapti. Ya'ni ofsayd bor yo'q desangiz, masalan kutyapmiz-da, azginadan keyin o'sha ofsayd borligi yo'qligi haqida ma'lumot berib ketishyapti. Qisqasi, seminar endi boshlandi. Hozir bu haqda bir oldindan bir qanaqadir baho berish noto'g'ri deb o'ylayman, lekin bu kerak, albatta kerak. Jahon tajribasi va albatta siz to'g'ri aytdingiz, baribir translyatsiya sifatiga albatta ta'sir qiladi. Bitta savol, Nurbek ming bor uzr, yana ijtimoiy tarmoqdan keldi va biz yo'llaymiz savolni shu gapingizdan kelib chiqqan holda. Aytingchi, men hamma narsani tushunaman. Bugun bizning mamlakatimizda O'zbekiston milliy telekompaniyasi tizimida aynan bitta yirik sport telekanali ishlab turibdi. Undan tashqari xususiy segmentda futbol TV bor, ammo bugun futbolni har tomonlama mamlakatimizdagi targ'ibotni to'g'ri qilish va mutaxassislar va oddiy muxlislarga tushuncha o'rtadagi ko'prik bo'lishi uchun nihoyatda keng tahlilga asoslangan tele dasturlarni ko'paytirish kerak emasmi? Qaysiki muxlislarga har bitta bo'lgan Osiyo chempionatimi, dunyo chempionatimi, ligalardagi bo'layotgan vaziyatlarmi, hammasini tahliliy jihatdan yetkazish va texnikadagi yo'l qo'yilgan xatoliklar va bizda qanday bo'lgan bo'lar edi degan ma'noda. Dilshod aka, ishoning, so'nggi 15 yilda O'zbekistonda futbol yoritilganchalik bironta soha yoritilmadi. To'g'ri. Futbolchalik hech kim qiziqmaydi ham boshqa narsaga. Mana Mirza Akim akadan ham so'rang, boshqa qiling, bironta soha haqida shunchalik ko'p nashr ham chop etilmagan. Bitta futbol haqida bir 10 ga yaqin gazeta elektron saytlarimiz bor edi. Mana ikkita telekanalimiz bor. Muxlislar uchun bu baribir kam bironta muxlislar O'zbekistonlik futbol muxlisi sifatida bironta musobaqadan chetda qolayotgani yo'q. Bu jahon chempionatidan tortib o'sha TV'dan tashqari va o'sha Superliga deysizmi, pastgacha kelsangizda, masalan endi hatto Pro Liganing ba'zi bir o'yinlarini namoyish etdik. Bironta to'g'risi muxlislarimiz nolishga haqqi yo'q. Endi bu... men qo'shib bormoqchi edim, agar ruxsat bersangiz. Albatta, albatta. Boya shunga o'xshash mavzuimiz bo'ldi. Bu aytmoqchimanki, biz deb to'g'ri gapiryapmiz. Qarama-qarshi ko'rsatuvi biz birgalikda faoliyat olib borishimiz kerak. To'g'ri aytasiz, Jamol aka, juda ko'p ko'rsatuvlarimiz. Lekin shaxsan hozirgi savolga agar to'xtalib o'tsa, o'tdi muxlis uchun yoki bir yordam sifatida ko'rsatuvlarni men haligi Az Haydarovga bitta qo'shimcha kiritib ketmoqchi edim boshidagi mavzuyimizda. Futbolchilarimizni o'zini tarbiyalab borishi, ustozini aytganini qilishi to'g'risida men bitta ko'rsatuv ko'rdim, lekin shunga o'xshash ko'rsatuv boshqa ko'rganim yo'q. Temur Hakimov to'g'risida. Shaxsan o'zi bu tarbiyalanuvchi ko'rsatuv bo'ldi. Futbolchilarga murojaat qildiki, men yulduzlik vaqtimda bo'shashib ketdim. Men juda katta xato qildim.
iltimos qilaman boshqa futbolchilardan shu mani yo'limdan yurmanglar. Men o'sha paytda boshqa yo'lga kirib ketib qoldim. Mana mana shunaqa ko'rsatuvlar kerak. Ko'rsatuvni yaxshi chiqishi baribir yoningizdagi sherigingizga, ya'ni suhbatdoshingizga juda katta aloqador joyi bor. Lekin bizani futbolda eng katta minuslardan bittasi, misol uchun terma jamoa o'ynayapti yoki o'sha siz aytganingizdek bitta temani olib, tarbiyaviy tomondan ko'rsatuv qilaman deydigan bo'lsangiz, katta qoyil qoldim agar Temur Hakim men ko'rmadim shu ko'rsatuvni. Agar shu haqiqatda o'zi to'g'risida gapirib, shunchalik aytgan bo'lsa, qoyil qolish kerak. Lekin yana qaysi futbolchi yana bir yuri YouTube shunaqa kela oladi? Yoki terma jamoada shaxsan men uchun qiziq emas, lekin bizani ko'proq tanqid qilishadi. Nega sen jurnalist chaqirding deb? Oybek ham misol uchun yoki Baxtiyor Shirinov chaqiramiz-da, labbi deb kelishadi. Qo'rqmaydi ular. Lekin futbolchidek murabbiy yoki bo'lmasa futbolchi kelavermaydi. Men uchun ham o'sha meni tomosha qilayotgan muxlis uchun ham aynan mutaxassis qiziq. Chunki bilishadi-da, kelgan paytida terma jamoada o'ynagan yoki hozir futbolchida yurgan odam bu savoldan qochadi. Qo'yinglar, misol uchun istalgan bitta odam chiqsa, qo'yinglar, bugun emas. Demak, tahliliy materiallar muammoning bitta jihati shunda. Aynan futbol ahli labbi deb keladigan bo'lsa, ko'rsatuv sifati ham boshqacha bo'ladi. To'g'ri, gapingizga qo'shilishaman, bu tarafi bor, lekin bizlar birgalikda shu ishlarni amalga oshiramiz. Biz deyapmiz. Kelinglar, bemalol. Taklif tushdi mana avaz aka. Mana shu yerda hozir Bobur akam aytganlaridek psixolog ishlash kerak. Mana sizning gapingizga keladigan bo'lsak, aka, har xilda hammamiz rivojlanishimiz kerak. Sizlar aytasizlar, biz 85-chimda o'lib qolamiz, futbolimiz yomon emas, unimiz, hamma yerda muammo ko'p. Bizani kommentariyamiz sizlarni sharhlashingizda ham katta so'roq bor. Aka, bu ham tema. Hamma yerda bor. Kamchilik, sizlarni sharhlashingizda ham katta tema bor. To'g'risini aytaman. Kelinglar. Hattoki kelinglarmi? Kelinglarmi? Birga sharhlaymiz, kelinglar. Yo'q, birga sharhlaymiz. Mana birga o'ynaymiz. Situatsiyalar bo'ladi. Har doim misol uchun intervyu berish, anaqa qilishlardanchi yaxshi narsa chiqmaydi. Qanaqadir ham emotsiyada bo'ladi. Misol uchun mana Anzur Ismoilov Feslili o'yindan keyin necha yil kuldi odamlar, haligacha kulishadi. Bu noto'g'ri. Birinchi o'chir bu intervyu olayotgan insonlar emotsiyada kirib kelayotgan odamni shunaqa atilabdan olib turib shu narsani targ'ibotga chiqarib yo'q yo'q aziz bu boshqa masala. O'sha yerda intervyuni olgan inson aynan uni targ'iboti bilan shug'ullanmagan. U ham aynan shunaqa holatga tushib qolishini o'ylamagan, lekin shu narsani qo'ygan. Lekin u shu narsani qo'ygan. Yo'q yo'q aziz, bu yerda yana bitta narsani aytib o'tdingiz. Men futbolchiman, men futbolchilarni yonini olaman. Futbolchilarni intervyu berish madaniyati degan narsa bor. Buni shakllantirish kerak. Men masalan Mirjalol Qosimov bilan aynan suhbatlashganimda uning aytgan so'zi biz aynan mana shu narsa yoshligimizda futbolchilik paytimizda intervyu berishdan qochardik, jurnalistdan qochardik. Hozir ham ko'pchilik qochyapti. Lekin aslida muloqotga ko'proq kirish kerak. Qachon ko'proq muloqot bo'lsa, muloqot madaniyati shakllanadi va u murabbiylikda ham bu narsa yordam beradi fikrini to'g'ri yetkazishga. Shuning uchun ko'plab joylarda, masalan, magistraturani ko'pchilik mutaxassislar, boshqa soha vakillari aynan jurnalistikada o'qib olishadi, o'zining fikrini bildira olish uchun. Men taklif bildiraman, masalan, futbolchilarga futbolni tugatgandan keyin mayli o'qib olsin, 1-2 1 yil oylik kurslar bor. Kurslar bor. Jurnalistika ham bitta shart emas. Notiqlik bo'yicha sharhlovchilik qila olmaydi. Qiladi. Futbolchi o'z yurib sharhlovchi, eng zo'r sharhlovchi futbolchi bo'lgan. Barakallar. Men menga so'z bering. Mikrofon noni to'patdi. Futbolchilarning o'zidagi ruhiyatidagi o'zgarishlarning bir qismi sharhlovga, professional sharhlovga ham qaysidir ma'noda bog'liq. Yo'q, Bobur, bitta narsa, futbol hammamizga bog'liq. Targ'ibot uchun bu narsa kerak. Targ'ibot, tashviqot bo'lmasa, futbol bunchalik sevimli o'yinga aylanmasdi. Aynen. Biz avvaldan boshlab kecha, bugun va ertaga imonim komil futbolni kuzatishda davom etamiz. Chunki futbol qon-qonimizga singib ketgan. Biz murabbiy bo'lamizmi, futbolchi bo'lamizmi, sharhlovchi bo'lamizmi, oddiy o'qituvchi yoki agronom, dehqon, shifokor kim bo'lishimizdan qat'i nazar, chunki futbolda o'zini ohanrabosi bor, o'zini jozibasi bor. Ana o'sha futbolni, futbol qilayotgan yulduzlarni yulduz sifatida shakllanishiga televideniye bugungi kunda endi internet hissa qo'shyapti. Demak, biz agar
mana bu farmon loyihasida tasdiqlangan hujjatlar imzolanganidan so'ng futbolimizni yanada yuqori bosqichga ko'tarishni xohlasak, unda nafaqat murabbiyni, seleksionerni, marketologni, balki futbol targ'iboti bilan shug'ullanadiganlarni ham tayyorlashimiz kerak. Albatta. O'shanda yangi yosh iste'dodli sharhlovchilar chiqadi. O'shanda futbol uchrashuvini bevosita chuqur ilmiy va murabbiy nuqtai nazardan tahlil qilib bera oladigan yangi yosh iste'dodli qalamkashlar paydo bo'ladi. Ularning har bitta vaziyatni qilgan tahlili ertaga tomoshabinlar o'rtasida muhokamaga sabab bo'ladi. Zarba nima uchun aniq berildi yoki o'sha hujum nima uchun gol bilan yakunlanmadi deb turib, har bir muxlis o'zini fikrini aytib voydod deydi. Lekin o'sha voydodni o'zi bilan xovrini bosishi mumkin muxlis, ammo mutaxassis murabbiy sharhlovchi hamkorlikda asoslab bersa, ertaga yangi avlod shu xatoni takrorlamasligiga hissa qo'shgan bo'ladi. Demak, biz hammamiz mana shu futbolni rivoj topishini xohlaymiz, birga ishlaymiz va ertaga nasib etsa, O'zbekiston futbolining yangi yutuqlariga shohid bo'lamiz. Muxlislarimizga Saudiya Arabiston bilan o'yinda yutqizganimizga, yutqizib qo'yganimizga ming bor uzr so'raymiz ulardan. Yigitlar nomidan uzr so'rayman. Biz federatsiya nomidan uzr so'raymiz muxlislardan. Falastinga shuncha muxlislar kelishdi. Shunga qaramasdan yutqizimizga bizni juda ham katta qo'llab-quvvatlashdi. Biz xursandmiz. Kattadan katta rahmat etmoqchimiz. Futbolchilar nomidan men o'zim rahmat etmoqchiman. Biz boshimizni baland ko'tarib yuramiz. Bizni sizlarday muxlislarimiz bor. Urib so'kadigan ham, bag'riga bosib o'padigan ham muxlislarimiz bor. Bizni sizlarni sevamiz. Undan ham ko'proq kelinglar, tashrif buyuringlar stadionga, qo'llab-quvvatlanglar yigitlarni. Chunki ular sizlar uchun faqat futbol o'ynaydi va sizlarni juda ham sevadi. Qanaqa o'yin bo'lishidan qat'i nazar, ular har doim ham oxirgacha faqat sizlar uchun o'ynaydi, borini berib o'ynaydi. Futbol bu millionlar o'yini, lekin mana shu iboradagi so'nggi so'zga e'tibor qaratishni xohlardim. Bu bor yo'g'i bitta o'yin. Ana shu o'yinda futbolchilarimizning boshi baland bo'lsin. Yuzidan mana shu ishonch barq urib tursin, ko'zida olov o't yonsin. Bizni ular xursand qilib yurishsin. Yangi uchrashuvlarda hali Olimpiya terma jamoamiz, milliy terma jamoamiz ishtirokida tez orada muhim uchrashuvlar bo'lib o'tadi. Ana shu uchrashuvlarda siz bilan biz xursand bo'ladigan natijalarga erishaylik. E'tiboringiz uchun tashakkur. Yana oynay jahon orqali uchrashguncha xayr, omadsiz va bizni aslo tark etmasin. Rahmat kattakon siyodobki, bugun futbolga qiziqmagan futbolning tarixi, uni kelajagi, umuman buguni bilan aqalli bir marotaba so'z bitmagan bizni O'zbekistondagi erkaklar jamoasi fuqarosi bo'lmasa kerak, hozir ayollar ham erkaklardan qolishmayapti. Zero millionlar o'yini una jins, na irq, na din va qarash va hattoki sog'liq va salomatlik talab etadi. Bunda hamma uyg'unlik mujassam, chunki insonni ko'nikmasi, ko'ngli va albatta qalb amri bilan rohat bilan baqirib ana shu ichki hissiyotlarni bayon qiladigan yagona o'yinlardan biri u ham bo'ladigan bo'lsa futbol. Albatta, u jismoniy salomatlik ham demakdir. Demak, futbol o'ynagan inson salomat bo'ladi. Demak, salomat bo'lay desangiz, futbol o'ynang, futbolni qo'llab-quvvatlang. Bugun bir narsaga e'tibor qaratishingizni xohlar edim. U ham bo'ladigan bo'lsa, bugun mamlakatda o'zgarishlar katta bo'hroni bo'lib o'tyapti. U ham bo'ladigan bo'lsa, har bir sohadagi taraqqiyot, qarash, fikrlar o'zgaryapti. Bugun biz ham o'zgarishimiz kerak. Biz bas qilaylik, u yomon, buni olib kel, uni u yoqqa chiqar, buni bunday deyishga. Bu hammasi ahil jamoa O'zbekistonda bo'lyapti. Bu bizning fuqarolarimiz, bu bizning sha'nimiz, or-nomus ertangi so'zimiz va kunimizdir. Bu o'zbek futbolidir. Ana bugun demak o'zbek futbolining taraqqiyoti uchun xizmat qiluvchi farmon loyihasi bo'yicha muhokamalar jarayonini tomosha qildingiz. Bu jarayon yana davom etadi. 29 noyabr kuni ham siz aynan davlat portali orqali o'z fikr mulohazalaringizni bildirish imkoniyatiga egasiz. Biz esa qarama-qarshi battle show'sining navbatdagi soni tugaganligi to'g'risida sizlarga ma'lum qilamiz. E'tiboringiz uchun tashakkur. Futbol quvonchi sizlarni tark etmasin. Ko'rishamiz.